Xotining yaxshi bo'lsa, sen ham yaxshi bo'l degan qoida yo'qda. Ering senga yaxshi muomala qilyaptimi, san ham unga yaxshi, yomon qilyaptimi, san ham unga e'tibor qilma degan qoida yo'qda. Buniki alohida vazifa, buniki alohida vazifa. Shu o'rinda bitta qariyani hikoyasini aytib o'taylik. Yoshi katta qariya odam uydan chiqqan vaqtida velosipedchi bilan to'qnashadi, urib ketadi, lat yeydi. Xullas, tezda uni больница ga borishadi. Qariya haligi shoshilaveradida: "Tezroq bo'linglar, ketishim kerak, ketishim kerak." "To'xtang, o'zingizni bosib oling, hop, ko'ramiz, bog'laymiz, keyin qo'yib yuboramiz" degan paytda, "Mani xotinim kutyapti, kampirim kutyapti, bormasam bo'lmaydi." "O'zi xotiningiz qayerda, ayting, biz qo'ng'iroq qilib ogohlantiramiz" degan vaqtda, "Yo'q, u qo'ng'iroq qilsangiz ham baribir tushunmaydi vaziyatni." Nimaga desa, chunki uni xotirasi ketgan. Тем более xotirasi ketgan bo'lsa, ruhiyati joyida bo'lmasa, u sizdan xafa ham bo'lmas ekanku desa, to'g'ri, u mani eslamaydi, lekin man uni eslaymanku. U mani kimligimni bilmasa ham, man uni kim ekanligini bilamanku. U mani eslamagan, mani vazifalarim hali kamayib qolmaganku degan mazmundagi javob beradi va bu zo'r aslida. Bizda yomon narsa: какой привет, такой ответ. Qanaqa salom bersa, biz shunaqa alik olamiz. Yo'q, u salomiga yarasha o'zi javob beradi, biz aligimizga o'zimiz javob beramiz.